Ayol fidoyiligini rahmati bormi? Bo'lganda man eshitardim. Ayol kishi ro'zg'ori yaxshi qilmasa ham, qo'li shirin bo'lmasa ham, o'ziga qarab yurgan noz karashmali juvonlar rahmat eshitarkan. Qishloqda bir ayol bor edi. Umri mehnatda o'tgan. To'rt bolani katta qilgan, огород da ishlagan, uyi ishini qilgan, erni boy qilgan. Erini shuncha puli bo'la turib, boyagi ayol biron marta kosmetologga bormagan, salonga chiqib qoshini terdirmagan. Erdan eshitadigan har doim haqoratli gapi bor edi. Ayol ozg'incha, yuzlariga ajin tushib ketgan edi. Er faqat yeb ichib mashinada yurgani uchun yosh ko'rinardi. Xotiniga qarab har doim "Tumsoq bet, tumsoq bet" derdi. Yuzi ajinda. Balki o'sha ayol ham ro'zg'ori bir chetga surib, o'zini sevib, kosmetologga borib, yuzlari tirsillab yurganda rahmatlarni eshitardi. Balki emas, aniq. Shuning uchun o'zingizni seving, qolgani bo'laveradi.